Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana ishlarimiz ko'payishda davom etamiz. Zavodda birinchi qo'l ishlar, оптом narxlarda faqat bizda pachka hisobida, donaga yo'q faqat. Ishlarimiz ko'rsatib, рассылка lar juda ko'p. Telegramda Defo Uz degan kanalimiz bor, qo'shilib bersalar, ishlarni tashlashda yangiliklarimiz juda ko'p. Ishlarimiz mana расцветка lari, mana 31 ni 35 gacha размер lar, качество lari behijolat, xudo xohlasa. Bu ikkitaliklarimiz bor, bu ham 31 35. Nak modelliklar bor, mana yangilik endi chiqdi. 3 xil, 4 xil расцветка lari bor. 26 30 размер i mana. Bularimiz narxi hammasi standart 55 ming so'mdan ketaveradi. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana 26 30 ayiqchali ishlarimiz bor mana. Качество lari behijolat, вид lari ham zo'r. O'ta go'zal holatda 31 35 lari bor. Bularimiz narxi 50 ming so'mdan. Mana hozirda trendda bo'layotgan ishlarimizdan bor. Bularimiz 70 ming so'mdan chiqaryapmiz. Mana скромный босоножка larimiz bor. 31 dan 35 gacha bular размер i. Narxi 52 ming so'm. Женский mana qizlar uchun oyoq kiyimlarimiz bor, 31 dan 35 gacha, качество lari behijolat. Xitoyni sindiradi, xudo xohlasa, ishlar качество lari o'ta go'zal. 31 dan 35 gacha. 26 30 размер lari ham bor. 21 25 bor. Bularimiz narxi 38 ming so'mdan. Narxlari ham chiroyli, xudo xohlasa. 21 25 ishlarimiz mana yosh bolalar uchun o'ta chiroyli, свет lari yonadi hammasini. Bunaqa ayiqchaliklarimiz bor, yangiliklar. Bularimiz narxi 46 ming so'mdan. Bunaqa паук li ishlarimiz bor, 31 35. Bular narxi sal yengilroq. Xudo xohlasa zo'r ketyapti hozirgi mahalda. 3 xil размер lari bor bularni ham. Bular narxi 36 ming, 38 ming, 40 ming so'm. 2 mingdan разница si bor. Mana hozir paypaq puliga босоножка larimiz bor. Качество lari behijolat bilan quyma, chidamli, o'ta chidamli. Bularimiz narxi 15 ming so'mdan. 3 xil размер lari bor bularni ham, zarur bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Объем, xudo xohlasa, chiroyli qilib yopib beramiz qancha bo'lsa ham. Ishlarimiz, xudo xohlasa, behijolat, sifatli ishlar. Hozir to'xtab tursanlar, hozir сразу setkalilardan ko'rsatamiz bu videomizdan keyin. Mana setkali ishlarimiz bor, mana размер lari 40 44, havo o'tkazadi. Narxlari 42 ming so'm, o'ta chiroyli narxlarda. Quyma ishlar, заготовка lari Xitoydan kelgan setkalar, xudo xohlasa cho'zilib, xunuk bo'lib ketmaydi. Sifatlari o'ta chiroyli. 35 39 bor mana. 2 xil, 3 xil расцветка lari bor. Telegramimizda Defo Uz degan kanalimiz bor. Kirsalaring, har xil ishlar tashlab boramiz o'sha yerga. Xudo xohlasa videolarni ham uzmasdan kun orada chiqarib turamiz. Bozorlardan ham olamiz, xudo xohlasa. 35 39 bular размер i, havo o'tkazadi. Bularimiz narxi 45 ming so'm bog'ligini. 31 35 mana. Качество lari behijolat ishlar, xudo xohlasa. Bular ham havo o'tkazadi hozirgi sezongi ishlari. Bularimiz narxi 42 ming so'mdan. 26 30 размер lari bor, bular narxi 40 ming so'mdan. Bular ham havo o'tkazadi. O'ta chiroyli narxlarda qilib beramiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, поддержка da bo'lib turasizlar, jigarlar. Mana to'y bolalar uchun, bog'chalarga borish uchun o'ta chiroyli мокасинка larimiz teshik teshikli bo'ladi. Bu ham yozgi variantda quyma bo'ladi. Качество lari behijolat, narxlari o'ta arzon. 27 ming so'mdan, 19 23 24 28 размер lari. Расцветка larni ko'rsating. Xudo xohlasa 12 xil, 13 xil расцветка larimiz bor. Telegram kanalimizga obuna bo'lib bersalar, Defo Uz kanaliga, xudo xohlasa hammasini qo'yib boramiz o'sha yerga.